Ma'lumki, magistral gaz quvurlari tarmog'i atrofida muhofaza maydonlarining bo'lishi me'yoriy hujjatlarda belgilab qo'yilgan. Shunga qaramay, xavf darajasi yuqori bo'lgan magistral gaz quvurlari atrofida bugungi kunda respublikamiz bo'yicha 2441 ta noqonuniy qurilma mavjud ekan. Shularning 367 tasi Toshkent viloyatida joylashgan. Energetika vazirligi tizimidagi O'zTransgaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan magistral gaz quvurlar atrofida qurilmalarning xavf-xatari to'g'risidagi targ'ibot tadbirlari doirasida Toshkent viloyatining Yangi yo'l, O'rta Chirchiq hamda Qibray tumanlariga press-tur tashkil etildi. Tadbir davomida magistral gaz quvurlar atrofida joylashgan noqonuniy qurilmalar haqida ma'lumot berildi. Press-turda davr muxbiri Bektosh Azimov ham ishtirok etdi. Ma'lumki, yer ostidan o'tgan magistral gaz quvurlari xavflilik darajasi yuqori bo'lgan inshootlar sanaladi. Muhofaza maydonlarida qurilmalarning mavjudligi esa noqonuniy bo'lib, xavfli hisoblanadi. Bunday noqonuniy qurilmalar respublikamizning barcha hududlarida mavjudligi afsuslanarli. Press-turda dastlab manzil Yangiyo'l tumani bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu tumanda 50 ta noqonuniy qurilma bor. Tumandagi Hamroqul Tursunqulov mahallasida istiqomat qiluvchilar 2008-yilda hokim qarorini olgandan keyin o'zlari uchun yashash uylarini qurishgan. Quvurlarning muhofaza maydoni ularning hajmidan kelib chiqqan holda har ikki tarafdan 100 metrdan 350 metrgacha qilib belgilangan. Jorqoq, Buxoro, Samarqand, Toshkent magistral gaz quvuri yonida turibmiz. Mana 50 yil bo'ldi faoliyat ko'rsatayotgandi. Ishga tushilgan davrda buni muhofaza hududida hech qanaqa qurilmalar bo'lmagan. Mana ko'rsatib o'tilgan bu yerda muhofaza hududi 200 metr, ya'ni yillar davomida mahalliy hokimiyat eksploatatsiya tashkiloti bilan kelishmagan holda turar joylar uchun ya boshqa faoliyatlar uchun yer ajratilgan natijasida magistral gaz quvurlari o'qida noqonuniy qurilmalar ko'payish sodir bo'lgan. Keyingi manzil O'rta Chirchiq tumani Qumovul mahallasi bo'ldi. Mutaxassislarning aytishicha ushbu joydan o'tkazilgan quvurlardan 350 metr uzoqlikda uylar umuman binolar qurilish kerak ekan. Lekin 2014-yilda bu yerda 170 metrdan 230 metr uzoqlikda namunali uylar qurilgan. Bundan tashqari Qibray tumani Oqqovoq qishlog'ida ham yuqori bosimli gaz quvuri o'tkazilgan bo'lishiga qaramay 24 ta xonadon egalari ularning ustidan dala hovlilar qurib olishgan. Toshkent magistral gaz quvurlari boshqarmasiga qarashli yuqori bosimli Gazalkent magistral gaz tarmog'i o'tgan. Ushbu magistral gaz tarmog'ining muhofaza hududiga kirib qolgan xonadonlarni bugungi kunda Chirchiq tumanlararo fuqarolik sudiga berilgan, sud proseslari davom etmoqda. Press-tur davomida mutaxassislarning ma'lumot berishicha, noqonuniy qurilmalarning 1529 tasini xavfsiz hududga ko'chirish bo'yicha sudlarga arizalar berilgan. Shulardan 831 tasiga hal qiluv qarorlari chiqarilgan. 912 ta noqonuniy qurilmani xavfsiz joyga ko'chirish bo'yicha sud organlariga da'vo arizalarini kiritish uchun zarur hujjatlar tayyorlanmoqda. Shularni qurishdan oldin o'zlarini manfaati uchun hududiy gaz bo'limlaridan yoki bo'lmasa kadastrdan yoki bo'lmasa hokimiyatlardan shu yerlarda haqiqatan ham yashash uchun turar joy, uy joy qurish mumkinmi, yo'qmi, shuni aniqlab, keyin turar joy qurishganda buni fuqarolarimizga o'zlarini ham vaqti, xarajatlari ketmagan bo'lardi. Buni orqasidan davlatimiz budjetiga ham ziyon yetmagan bo'lardi. Vazirlar Mahkamasining 2019-yildagi yer uchastkalarini davlat va jamoat ehtiyojlari uchun berish tartibi to'g'risidagi nizomga ko'ra, hududlarda bino va inshootlar qurish yoki boshqa maqsadlar uchun yer maydonlari ajratish masalasida magistral gaz quvurlari boshqarmalarining ham xulosasini olish amaliyoti joriy etilgan. Shunga qaramasdan, hali ham yurtimizning ayrim tumanlarida bino va inshootlar gaz quvurlari ustiga qurilmoqda. Bu esa turli qonun buzilishlariga ham sabab bo'lyapti. Bektosh Azimov, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.